Ikkita 200 dollarlik Gentra qo'yuvdik. Hozir nechta qolibdi? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasmi? Nechta qoldi o'zi 200 dollar Gentradan? Ikkita qoldi. Ikkita qoldi. Bu va bu. Qarang, bu davom etadimi bu narsa, aka? Xudo xohlasa, buni davom ettirish shuni nimasida yuribmiz hozir. Mashina qidirib yuribdi. Ha, mashina o'sha odam, man xalq o'ylagan anavi holda qarang. Bir zo'r zamonlarga keldikda, to'g'risi. Oldinlari anavi borardikda, necha pul bilan qilib berasiz desa, mana buncha pul berardikda, to'g'risi. Hozir bizani 222 mototsikl keladi-da. 200 bilan. Mana 200 bilan. Ishonmayotganlar, kelinglar. Hozir menga kuniga borib 100 talab, 150 ololmayotgan telefonlarim bo'lyapti. Odamlar tindirmayapti, bittasi bilan gaplashib, ishonmaymiz aka dedi. Kelsin mana 235 ming kraskasi yo'q, 23-yil. Xohlasanglar luksiz varianti bor, xohlasanglar lukli varianti bor. Ha, 99lik 957 23 27, 93lik 829 08 00 admin raqam biladi. Undan tashqari Sparklarimiz, Cobaltlarimiz, Trackerlarimiz, mashinalarimiz ko'p. Kelaverasizlar.